tug'ilgan kunni nishonlashdi. Tug'ilgan kunni nishonlasham islom dinini targ'ib qilgan, tashviq qilgan, tasdiqlagan bayram emas. Ya'ni bu ham bayram munosabatlarida haligi yana 10 ta sana ham bo'ladi deganimning ichida bittasi bu. Yo'q unaqa narsa. Chunki tug'ilgan kunni nishonlash mantiqan noto'g'ri o'zi. Mantiqan. Chunki o'limga 1 yil yaqinlashgan bo'lamiz o'zi. Bir odamga kelib tug'ilgan kuningiz bilan desa, 1 yil yaqinlashdi o'limingga degan bilan bir xil. O'limni eslatish yaxshida, o'limni eslatsa yaxshida, lekin unaqa bayram nishonasi yo'q. Boshqa din vakillarida bor. Rajdistvo aynan tug'ilgan kunni nishonlash bor. İsa aleyhisselam tug'ilgan kunlarini nishonlaydi. Endi buni dinga aloqasi yo'q. Men ne'matni shukri uchun bir dasturxon yozaman desa bir odam buni dinga bog'lamasin. Shariatda shunaqa narsa bor demasin. O'zi qissa qilaversin. Masalan, bir odamni oilasini, siyosatini men aralashmaymanki, bilmaymanki uni. Uni otasi, onasi qanday un bilan munosabatda bo'lyapti, bilmaysizki. Lekin shariatga bog'lamasin. Bir kishi mendan so'rayapti. Qoraka xorozni ham qurbonlikka so'ysa bo'ladimi deyapti. Men aytdim, endi xoroz yegin kelsa indamay so'yibeyver. Nima qilsan qurbonlikka aralashtirib bo'ladi. Qurbonlik shariatni shiyorlaridan. Endi xorozni so'yib yesang, yeyver indamasdan, dinga aralashtirma uni. Xuddi shunga o'xshagan. Tug'ilgan kunni qilib bir odamlarni yig'ib maishat qilib dasturxon to'kin qilishi o'zi qilaversin o'ziga. Lekin dinga aralashtirmasin uni. Endi shu o'rinda bitta masala chiqadi. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning mavlid munosabatlari. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tug'ilgan oylarini nishonlash masalasi islom ummatida ko'zga ko'ringan masalalardan. Bir qancha asrlardan beri bu davom etib kelayotgan masala. Ayniqsa mamlukiylarda, saljuqiylarda, ayyubiylarda, usmoniylarda bular barchasi davlatlar. Hattoki o'sha butun xalqni mavlid munosabati bilan to'yona tarqatilgan. To'yona davlat hukumatlar qilgan bu ishni. Va bu munosabat bilan masalan yillik xatmi kutublar bor. Masalan, bir odam Qur'onni xatm qildi, qori bo'ldi. Bir mingta bola qori bo'ldi. Qorilarga taqdirlash qaysi kunga mavlidga munosabatga to'g'rilashgan sanani. Yoki bir odam olim bo'ldi, olimlarni madrasani bitirganlarini shunga to'g'rilashgan. 10 kunlab, 1 oylab, 40 kunlab dasturxon yozilgan, qo'ylar, buqalar, ho'kizlar so'yilgan, xalqqa osh tarqatilgan. Nima munosabat? Shu mavlid qandili munosabati bilan. Buni nima deymiz desa, bu shar'an, shariat sobit qilgan ish emas. Aslida to'ppa to'g'ri bu bid'at amallardan. Lekin ulamolar bu bid'atni bid'ati hasana deyishgan. Bid'atni go'zal turi ham bor. Ba'zilar qabul qilmasa o'zini shaxsiy qarashi. Lekin hasana bid'at bor. Payg'ambar alayhi salatu vasallam aytmaganlar, lekin bu munosabat bilan islom ummatiga ko'pchilik manfaatlantiriladi. Masalan deylik, o'sha kambag'allar og'ziga ovqat tegadi, go'sht tegadi, taom tegadi. Kiyim yo'qlarga kiyim beriladi, joy qilinadi. Qorilarga munosabat ko'rsatiladi, ularni xalq ichida hurmatini oshiriladi. Va odamlar madrasaga qatnamay qo'ydi. Ha? Payg'ambar alayhi salomning siyratlarini o'qish nima edi? Vojib edi bizga. Rasulullohni tanishimiz kerak edi. Tanitishni imkoniyati bo'lmayapti. Hali qarasangiz bozorda, hali qarasangiz dalada, hali qarasangiz fabrikada, zavodda rasmiy ishda yuribdi odamlar. Bularni jamlash munosabatlari mavlidga o'xshagan munosabatlarda qulay. Odamlarni chaqirasiz, bir munosabat yig'in. Keldi, o'tirdi. O'zi hoji yig'ilish ham bidat o'zi. Lekin go'zal bir ishlardan o'tirasiz, yig'ilasiz, safarni eslaysiz, dinni, shariatni, sunnatni o'rganasiz, o'qiysiz. Ya'ni bahona sabab bo'lib qoladi. Xuddi shu bahona sababdan foydalanib Payg'ambar alayhi salatu vasallamning mavlidlarini nishonlashlikka ulamolar joiz degan. Hasana bid'atlardan degan. Hozir sanasam juda katta ro'yxat bor. Bularning ichida Ibn Hajar Asqaloniy bor.
İmom Navoviy bor, hattoki İbn Taymiyaga o'xshagan juda keskin odamlar bular. Bular ham bir qancha o'zini asarlarida aynan Mavlidni payg'ambar alayhisolatu vasallamga aloqador tug'ilgan oylarida shunga o'xshagan go'zal ishlarni tilovatlar, salovatlar, duolar, ma'ruzalar, siyrat darslarini uyushtirishlikni yaxshi amal deyishgan. Lekin oddiy boshqa odamlarning tug'ilgan kunlarini nishonlashlikni shar'iy asosi yo'q.